assalomu alaykum amerika ovozi muxlislari xalqaro hayot dasturi yana efirda dunyoda ro'y bergan muhim voqealar tafsiloti bilan tanishishni istasangiz kelasi salkam o'n daqiqa davomida biz bilan bo'ling myanmaning 1 fevral kungi harbiy to'ntarishda hokimiyatdan ag'darilib sudlangan davlat maslahatchisi Kyi jamiyatda bo'linishni qo'zg'atganlik va kovid cheklovlarini buzganlikda aybdor topilib to'rt yilga qamaldi bu ellik bu 76 yashar arbobga qo'yilayotgan ayblovlarning ba'zilari korrupsiya davlat sirlarini oshkor etish ovozlarni soxtalashtirish kabi ayblovlar unga keyingi sud jarayonlarida qo'yilishi kutilmoqda barchasi bo'yicha aybdor topilgan taqdirda tinchlik uchun nobel mukofoti sohibasi umrining qolgan qismini qamoqda o'tkazishi mumkin xalqaro amnistiya tashkiloti ayblovlarning asossiz ekanini aytarkan harbiy xunta bu bilan muxolifatni yo'q qilishga jazm qilganini bildiradi harbiylar ausansuchiing ishi mustaqil sud tomonidan uning o'zi tayinlagan sudya tomonidan olib borilayotganini aytadi sud matbuot uchun yopiq o'tdi ayblanuvchining advokatlariga matbuot va jamoat bilan aloqa qilish taqiqlangan davlat televideniyasiga ko'ra mamlakat harbiy rahbari qisman amnisti e'lon qilishi natijasida avsansuchining birinchi hukmi ikki yilga qisqardi hukm e'lon qilinishi ketidan rangun shahrida fuqaro ko'chaga chiqdi sud yil boshida hibsga olingan miyanma prezidenti vin miyintni ham qamoq jazosiga mahkum etdi u to'rt yilga kesildi harbiylar o'tgan yil noyabrdagi parlament saylovi natijalarini tan olmagan unda ausansuchining demokratiya uchun milliy liga partiyasi g'alaba qozongan edi bmt ning inson huquqlari bo'yicha oliy komissari mishel bashalet myanma sudi hukmini qoralab ausan suchini zudlik bilan ozod etishga chaqirdi sud jarayoni adliya tizimini nazorat qilayotgan harbiylar tomonidan o'tkazilgan soxta tomosha bo'ldi hukm harbiylarning noqonuniy boshqaruviga qarshi qarshilikni yanada kuchaytiradi dedi bmt komissarining matbuot kotibi ravina shamdasani hindiston bosh vaziri narendra modi dehlida rossiya prezidenti vladimir putin bilan uchrashib ikki tomonlama aloqalar savdo afg'onistondagi vaziyat va harbiy hamkorlikni muhokama qildi sammit davomida savdo va mudofaaga doir qator bitimlarning imzolanishi kutilmoqda putinga tashqi ishlar va mudofaa vazirlari hamrohlik qilmoqda sergey lavrovning aytishicha aqsh e'tirozi va qarshi harakatlariga qaramay hindistonga rossiyaning s to'rt yuz havo mudofaa sistemasini sotish rejasi qoldirilmaydi hindiston aqshga ham hamkor davlat ekan vashington dehlini tizimni sotib olmaslikka chaqirib keladi Mudofa vazirlari uchrashuvi chog'ida kalashnikov avtomatlarini sotib olish hamda kichik hajmda hindistonning o'zida ishlab chiqarishga doir hujjatlar ham imzolangan. imzolanganmyanmada harbiy to'ntarish braziliyada saylov tizimiga hujum gaitida davlat rahbariga suiqasd hujuji afrika qit'asida bir nechta davlat to'ntarishlari ikki ming yigirma birinchi yilda qator mamlakatlarda demokratiya tajovuzga uchradi shu munosabat bilan aqsh prezidenti jo bayden 9-10 dekabr kunlari dunyo rahbarlari fuqarolik jamiyati vakillari xususiy sektor uchun demokratiya sammitini tashkillashtirmoqda tadbir virtual shaklda o'tkaziladi anopportunity for... bu rahbarlarga demokratik hukumatlar yuz tutayotgan muammolar va tahdidlarni muhokama qilish uchun bir imkoniyat dedi oq uy matbuot kotibi jen psaki 110 mamlakat vakillari qatnashishga rozi bo'lgan sammit baydenning dunyo bo'ylab demokratiyani kuchaytirishga qaratilgan kampaniyasining bir qismidir ijtimoiy i̇şte fikrni ushbu muhim demokratiya masalalariga safarbar qilish xabardorligini oshirish va e'tiborini kuchaytirish ma'muriyat tomonidan qabul qilingan juda foydali qadam bo'ldi deydi aqshning demokratiya uchun milliy jamg'armasidan kristofer waker si zipin va vladimir putin sammitga taklif etilmagan sammit dunyoni rossiya yoki xitoyga qarshi qayratishni maqsad qilmasa-da, bayden uchun bu mamlakatlarning tobora kuchayayotgan avtoritar ta'sirini tushurishga qaratilgan siyosatiga xayrixohlikka erishish uchun bir imkoniyat any... demokratik mamlakatlarni bir davraga to'plash aqsh va uning ittifoqchilari hamda rossiya va xitoy o'rtasida chegarani chizishga hamda ishtirokchi davlatlarni ikkisidan birini tanlashga da'vat etishga qaratilgan strategiyadir biroq janubiy koreya germaniya kabi mamlakatlarning iqtisodiy farovonligi xitoy bilan aloqalarga bog'liq deydi aqshdagi velesli kollejidan stesi goddard xitoy tashqi ishlar vaziri muovini le yu Chengga ko'ra sammit xalqaro birdamlikka zarardir anjuman mamlakatlarni ierarxiyaning turli darajalariga bo'ladi ularni demokratik va nodemokratik deb tamg'alaydi davlatlarning demokratik tizimlarida ayb topadi deydi rasmiy Sami davomida davlat rahbarlaridan demokratiyani kuchaytirishga qaratilgan turli dasturlarga qo'shilish so'raladi biroq bu biror harakatga yetaklaydimi yo'qmi ma'lum emas shunga qaramay amerikaning demokratik qadriyatlari haqida bong urish muhimdir dedi kuzatuvchilar bu tramp ma'muriyatining siyosatidan ancha keskin o'zgarishdan dalolat va bu juda muhim bayden ma'muriyati e'lon qilgan harakat yili mana shu g'oyaning qanchalik ish berishini namoyish etadi deydi xalqaro tinchlik uchun Carnegie jamg'armasidan Steven Feldstein. xitoyda koronavirus ilk qayd etilganidan sal kam 2 yil o'tib janubiy afrikada virusning yangi shtammi aniqlanishi dunyo bo'ylab millionlab odamlarga ta'sir qiluvchi sayohat cheklovlariga sabab bo'ldi kimdir cheklovlarni yoqlasa kimdir ulardan shikoyat qilmoqda janubiy afrikaga safar qilgan amerikalik portia still kruger milliy bog'iga ketayotganida omikron shtammi ilk qayd etilgan janubiy afrikaga doir sayohat cheklovlaridan xabar topdi do'stlarim va oila a'zolarimdan birlashgan qirollikka kirish cheklanayotgani haqida smslar ola boshladim aqshga ham sayohat cheklanadi degan xayolga bordim deydi u Stil janubiy afrikaga ilk safarini 10 kundan 2 kunga qisqartirishga majbur bo'ldi va sayohat cheklovlari joriy etilmasidan uyga qaytib ketish uchun to'rt xil reysga chipta sotib oldi har xil aviakompaniyalar derazalari yonida turib ko'zida yosh bilan uyga qaytish yo'llarini surishtirayotgan amerikaliklarni ko'rdim deydi u yoxannesburg aeroportida samolyotga chiqishdan oldin stil emlangani haqida spravka kovidga salbiy test natijasi salbiy ekspress test natijasini ko'rsatishga to'g'ri keldi aqshda uni yuqumli kasalliklarning oldini olish markazi vakillari kutib olib uy sharoitida test to'plamini berishdi Stil uyda karantinda o'tirishga majbur bo'ldi Covid paytida sayohat qilgan odam vaziyat istalgan payt o'zgarishi mumkinligini anglashi moslashuvchan bo'lishi kerak xorijda nima bo'lishini hech kim bilmaydi bunga tayyor <tip> turish kerakligini maslahat beraman deydi ayol pandemiyadan salkam 2 yil o'tib ham ba'zilar sayohat cheklovlaridan foyda yo'qligini aytadi nazarimda sayohat cheklovlari yordam bermayapti hatto teskari natija beryapti deydi yuqumli kasalliklar bo'yicha tadqiqotchi patrik jekson virjiniya universitetida ishlovchi ushbu mutaxassisning aytishicha vaksinatsiya sur'ati past bo'lgan mamlakatlarda koronavirusning turli ko'rinishlari chiqib kelaveradi jekson sayohat cheklovlarini joriy etishdan ko'ra tobora ko'proq odamlarni emlanishga ko'ndirish muhimligini aytadi pandemiya siyosatimizdagi eng katta xato rivojlanayotgan mamlakatlarga vaksina bermaslik bo'ldi deydi mutaxassisoq uy joriy etgan sayohat himoya qilayotgan aqshning yetakchi infeksionisti va prezidentning tibbiy masalalar bo'yicha bosh maslahatchisi entoni fauchi har bir intervyusida odamlarni emlanishga da'vat etadi parvozlarga no qo'yilgan taqiqlar kasallanganlarning aqshga kelishiga to'sqinlik qila olmaydi men ham ko'plab boshqalar ham shunday fikrda ammo bizga tayyorgarlik uchun nima bo'layotganini infeksiya mohiyatini uning yuqish xususiyatini yaxshiroq tushunish uchun vaqt kerak edi deydi fauchi omikron paydo bo'lganidan beri o'ttizdan ortiq mamlakat chegaralarini yopdi ayrim davlatlar cheklovlarni kuchaytirdi tadqiqotchilar eng so'nggi shtam haqida izlanar ekan, dunyo aholisini emlash uzoq muddatda eng yaxshi himoya ekanini aytadi shu bilan dasturimizga yakun yasaymiz izoh va fikrlaringizni kutib qolamiz omon bo'ling